Tinchlikmi ukam? So'ramang aka. Nima bo'ldi? Bundan 6 oy muqaddam. Rosalia ismli qiz bilan tasodifan tanishib qoldim. Uni sehrli ko'zlari, mayin tabassumi meni o'ziga rom etgandi. O'sha kundan beri bir ko'rishda muhabbat chinligiga ishondim. Har kuni ko'rishmasak, nimadirni yo'qotgandek bo'laverardim. Rosalia men uchun ham do'st, ham sevikli yorga aylandi. Kunlar ketidan oylar o'tdi. Rosaliaga sovchi qo'yish kunini aytmoqchi bo'lib shoshilib ketayotganimda, nega ko'z bilan qarasam, u o'zga yigit bilan o'tirgandi. Uzr aka, dardimni doston qilib, sizni ham vaqtingizni oldim. Siqilma. Obshu vaqtim bo'lgani yo'q. Undan ko'ra otang bilan onang qanaqa tanishganidan gapir berga. Men mazza qilib eshitaman, ha? Es sevginga.